Bismillahirrahmanirrahim ve salatu ve selamu ala Resulillah. Savol. Uylanmagan yigitlar bu shahvatni sindirish uchun roza tutish kerak deyilgan ekan. Rozani kayfiyat qanaqa bo'ladi va qancha tutish kerak deydilar. Biz bunga o'xshagan masalaga oldindan javob bergandik. Rasul sallallohu alayhi vasallam hadislari bor albatta. Ya ma'shara shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj wa man lam yastati fa'alayhi bis-sawm fa inna lahu wijaa. Aw kama qala sallallohu alayhi vasallam. Ya ey yoshlar jamoati, kim sizlardan uylanishga qodir bo'lsa uylansin, kim qodir bo'lmasa roza tutsin. Roza mashaqqati ya shahvatni qirqadi degan ma'no bor. Shuning uchun ham bu yerda hozir hadisda mana shahvatni qirqadi deyilyaptimi? Shu shahvatni qirqincha tutilaveradi. Asli roza inson badanida harorat ko'tarilishligini keltirib chiqaradi. Buni masalan hamma biladi. Roza tutganda inson badani qizib yuradi. Shuning uchun ham roza tutganda avval 1-chi, 2-chi, 3-chi kunlarda hattoki 1 haftagacha ham aksincha shahvat qo'zishligi mumkin bo'ladi. Odam shunda ajablanadi. Hadisda roza tutsin degan, men roza tutsam badanim harorati ko'tarilib, yana aksincha shahvatim qo'zayapti. Nega bunday bo'lyapti deydi. Bu avvalida shu ochlik sababdan badan qattiq qizib, ochlik sababdan inson jismi, ya'ni o'zining yog'larini eritib, a'zolardagi haligi keraksiz yog'lar quvvat energiyaga aylanayotganligi sababdan shunaqa bo'ladi boshida. Ammo ana shu bir haftalardan keyin bu keraksiz yog'lar erib, quvvat insonning quvvati qurigandan keyin o'z-o'zidan keyin badani ham qizimasdan, shahvati ham qo'zg'almasdan qoladi. Ya'ni keraksiz energiya qolmaydi. Jasad bor energiyasini shu yurish-turish uchungina ishlatadi. Shuning uchun ana bu yerda hozir kimdir 3 kun roza tutib, nimaga shahvatim o'lmadi meni demasin. Bu doim uzluksiz tutish bilan bo'ladi. To'g'ri? La som liman soma dahr. Asosan hadislarda kelgan uzluksiz roza tutishdi, rozasi yo'q deganlar. Yoki Davud alayhisalom rozasidan oshiqcha roza tutgan odamning rozasi roza emas deganlar. Ya'ni eng ko'pi bir kun ochiq, bir kun yopiq yuriladi. Har kun roza tutish mumkin emas shariat, nafl rozalarda ya'ni. Illo ba'zi istisnoiy holatlar bor, unda undan boshqalarida har kun roza tutish nafl rozalarda mumkin emas. Shuning uchun ham tartib bilan tutilaveradi. Masalan, har payshanba, dushanba kunlari yoki har oyda 10 kun masalan, yoki har oyda 3 kun, yoki yana inson agar qodir bo'lsa ko'paytiraveradi, bir kun roza tutadi, bir kun ochiq yuradi. Natijada inson shunda sekin-sekin sillasi qurib, shahvati ula boshlaydi. Va bu yana bir narsani tushunishimiz kerak, vaqtinchalik bir uslub xolos. Ya'ni roza mutlaqo shahvatni yo'qotib yubormaydi. Masalan, bir odamlar bor, shahvatim sinsin deb roza tutadida, lekin ko'zini tiymaydi. Endi bu befoyda roza tutgani. Chunki bu odam qo'zitib turgandan so'ng shahvat kamaygani befoyda, chunki qo'zg'ab turibdi. Masalan, bir piyola suvga bir tomchi bir rang solsangiz, o'shani teginmasdan tursangiz, tagiga cho'kadi qoladi, shu bilan jim bo'lib yo'qoladi. Lekin o'sha bir tomchi rangni ham qo'zg'ab tursangiz, bir tomchiligi qolmaydi, suvga aralashib suvni buzaveradi bir tomchi bo'lsa ham. Xuddi shunaqa bu shahvat ham. Ya'ni roza tutsa shahvatim qirqilsin deb, lekin inson ko'zi tiymasa, qo'zaveradi o'sha shahvat. Keyin inson o'zi yo'q shahvatda ham chiqaragisi kelib qoladi. Ana shunaqa qilib ko'pchilikda hozir muammo paydo bo'ladi. Nimaga men roza tutayapman ham shahvatim bo'lmayapti, bo'lmayapti degan gaplar kelib chiqadi, chunki o'sha ko'zi tegilmaydi. Aslida inson ko'zi tegsa, odatda roza tutmasa ham ancha shahvat bosiladi insonda. Hamma muammo o'sha ko'zi tegmaslikdan yoki ko'zi teganda ham ba'zilar xayolda tegmaydi. Xayolda ham tegish kerak. Ya'ni xayolda har balon o'ylab yuraveradi. Bunaqa bo'lganda inson qo'ziydi ya'ni. Shunaqa qilib inson o'zini jilovlash kerak. Endi bu oson emas, to'g'ri, lekin faqat bir narsani tushunish kerakki, shunaqa paytda insonga quvvat bo'lish uchun bu foydasiz narsa. Ya'ni masalan, qarashlik ham, o'ylashlik ham, shuni inson yaxshi tushunib olish kerak. Aql bor odam shuni o'zini nafsida qiynamasdan bu foydasiz narsa deb nafsni ishontirish kerak. Ya'ni kuni bo'yi yotib o'ylagan bilan nima bo'ladi? Shuni inson o'zi qoniqtirish kerak shu savolga javobiga. Kuni bo'yi tomosha qilgan bilan ham nima bo'ladi masalan?
inson o'zini o'zi qoniqtirish kerak shu narsaga, ya'ni bu foydasiz narsa deb, ana shundan keyingina inson shu ruhiy bu narsaga kurashish kerak, faqat jismoniy emas, shundagina shahvat balosidan inson Alloh qodir qilganicha qutula oladi. Eng asosiysi duo, Allohdan so'rash kerak shu narsada yordam berishlikda. Chunki mana biz Fotiha surasida o'qiymiz, iyyaka nasta'in, sen o'zingdan madad so'raymiz deymiz. Ana shuni unutmasligimiz kerak. Faqat biz unaqangi sabablarga suyanmasdan Allohdan madad ham so'rash kerak. Allohu a'lam.